Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Qalaysizlar, obunachilar? Charchamay apsizlar. Mana bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga Nexia 2, Nexia 1 larning narx-navolarini birma-bir yoritib boramiz. Qo'llab qatlash uchun kanalimizga yangi kirganlar, mehmonlar, obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib, qo'shingiz so'rab qolamiz. Har bitta chiqadigan videolarimizga layklarni bosib turinglar. Biz video roligimizni boshladik. Obunachilar, 2008 yil ishlab chiqarilgan Nexia 2. Bu kraskalar qanaqa edi aka buni? Kraskasi mashina eshigida bor, yuzaki. Kraska mashina eshigida yuzaki qilingan ekan. Qolgan jihatlar tozami aka? Qolgan jihatlarda yo'q. Qolgan jihatlar toza, bemalol tekshirib olishadi. Ha, tekshirib olishadi. Bemalol ko'rsatib olishadi, vaqt o'tishyapti. Yurgan 472 ming kilometr bo'lsa o'tdi. Chiholi-chiholini kiydirib qo'ydi. Yani rafkalar urgan aka hollamana. Orqa salon holatlari ham yaxshi. Yaxshi, orqa balon holatlari, fotola balonlari yangi yaxshi holatda. Nechtalik aka temir gaz bor? 100 talik. 100 talik temir gaz balonlari bor. Zapaskalari ham bormi aka bu? Bor zapaski. Zapaskalari bor, qilib beriladi aka, kelishib qolsa. Ha. Zapaskasi bitta oldi eshigida qolgan jihatlar toza deyishyapti. Holatlarni ko'rishingiz mumkin. 1.5 so'mlik tram bular. Konteynerlari bor aka bu? Konteynerlari bor. Konteyner bor, mana ko'rishingiz mumkin. Konteyner gidravlika aka rol. Ha, gidravlika. Bunda gidravlika. Xarajatlari qanaqa aka? Xarajati yo'q, minish kerak xolos. Xarajatlari yo'q, tayyor o'rnida miniladi. Ha, miniladi xolos. Narxini qanaqa desam, desa bo'lar edi. Lekin aytmoqchi, muammo yo'q. Narxchi. Narxini 5.5 deymiz, ozgina tushib beradi. 5.5 ming so'ralyapti. Yanada yo'lda qilib arzonroq qilib berasizlar. Super avtoda murojaat qilishadi obunachilar. Xudo xohlasa. Variant bor deganmi? Variant bir 2 oyga. Variantga bir 2 oygacha qilib berilishar ekan. Barterga chiqib, barterga ham kelsa. Barter ham qilar ekan. Barterga ham kelsa bo'laveradi. Super avtoda aloqaga chiqsaylik, qulayroqni olinglar, xarid qilib. Telefon nomeringizdagi 95-lik. Aytavering. 166 67 89. Ya aloqaga chiqaverasiz. Mana aziz obunachilar, 2005 yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 so'raganlar uchun kraskasi qaysi kirlovda edi aka? O'ng tomon oldi kirlovda. O'ng taraf oldi kirlovda kraskalar bor, qolgan jihatlar toza aka. Qolgan jihatlar toza. Bemalol tekshirib olishaveradi. Bir qarich, yarim qarich petnolari borda, karnizlarda, arkalarda. 524 ming kilometr bosib o'tibdi, ko'rishingiz mumkin salon holatlarini. Orqa salon holatlari. Balon holatlari ham. To'rtta baloni yangi, akkumulyator yangi. To'rtta balonlari yangi, yaxshi holatda. Yuztalik temir gaz. Yuztalik temir gaz balon. Zapaska balon kulishlari bormi aka? Bor, bor. Zapaska balon kulishlari bor. Bor. Deyishyapti. O'ng taraflarda ko'rinishlari bitta oldi kirlovi, ikkipchak petnosi bor deyishyapti. Polik chiqollari yangi, pultlari bor. Majigarlari ham bor-a? Motor yangi. Motor. 1.5 so'mli stram bular, mana ko'rishingiz mumkin. Bez konditsioner. Mana old us litrlari, mana kraska yo'q us litrlari. Nimalari, ha. O'zingiz ko'rib baho beringiz. Yon tarafdan ko'rinishlash. Mana shu kirlovdamidagi kraska? Ha, ha. Kirlovda qolgan jihatlari chap-chasi bor. Yaxshi, yaxshi deyishyapti. Kamakan kraskasi, xullas. Narxchi aka buni? Narxi 5000 dollar tushib beramiz. 5000 dollar arzonroq qilib beriladi. Ha, pul zarurroq tushib beramiz. Variant barterga ham bor? Yo'q. Variant barterga yo'q. Variant barterga yo'q. Faqat narxga. Faqat narxga. Barterga bor, Devo mashina bo'lsa, Devoga barter kelsa ham bo'laveradi. Bo'ladi. Bo'lsa Super avtoda murojaat qilishadi obunachilar. Obunachilar, telefon nomeringiz aka? 90-lik. Aytavering. 641 40-02. Ya aloqaga chiqaverasiz. Mana qadrli obunachilar, yangiroq
Nexia 2 so'raganlar uchun mokro rangdagi Nexia 2 axtini ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qanaqa edi aka buni? Top-toza. Kraskalari top-toza, bemalol tekshirib olish kerak deyishyapti. O'tala balonlari yumshoq balon, yaxshi holatda. Salonlarni ko'rishingiz mumkin, salon holatidan. Yurgan 94 ming kilometr bo'lsa. Bosib o'tdim, ha? Dual registratorlari ham bor. Allah orkasını açıp koyamaz. Orka salon hal attılar. Peki orkası basıyordu mu açılır mı? Açılır açılır. Bizi çil mi? 15 oka. Bana orkalarını koşuyla mı da? Kolları mı? Üstelik temir gaz balonları bor. Zapaska balon kılıç, dampraf hamısı bor. Raskeler toze. Motor halatlar ne yapar? Motor kursu ötlemez mi? Bakı oylar yani şu. Kansın neler geçiş işlerdi? Aha. 1.5 Sonus Gibrid Super kansinerde. Ha, kansın neler geçiş işlerdi? Kansinerleri bor. Bana motor halatları. Kansinerleri işlerdi diye şey yaptı. Raskotlu olmuş. Fütürleri. Harajeti yok ha ki. Yok yok. Tayyor olun dedi mi dedi? Şuna olalım inanlı. Narkını kançı soruyla yaptı ki bunu? Bitlerimi bitti mi? Bitlerimi soruyla. Siz ütü birle de ha? Ütü birle. Harekesliğe orzor okulur. Kulayar okulur. Super Aftoda müracaat kılışıydı. Yani de obuna çilege yolda. Orzor okulur ama. Yolda okulur ama. Variant var terge çak. Yok nakit. Fakat nakit. Ya nakit. Sebusu kulayar okulur. Kulayar okulur. Kayım hoş ne sake bu? Sevgili şahar iki. Namangan uzun iki. Evet. Telefon numarı zaki? 93. Ay doğru. 672. 64. 64. 64. Müracaat kılıyoruz. 94'lik. 150. 150. 99. 99. 77. 77'lik ya müracaat kılıyoruz.